Akso Travel orqali kelgan hojilarimiz mana Makka shahridagi Ehda hotel mehmonxonasi joylashtirildi. Bu 18 etaj do'stlar, ko'ringlar qanaqa katta 18 etaj mehmonxona. Juda ham sharoitlari qulaylar, juda ham zo'r mehmonxona. Tagida magazinlari, boshqasi bor. I mana shu eng qizig'i, mana shu hotelni o'zida ichida machiti bor, restorani bor hojilarimiz uchun. Xullas hamma sharoiti bor. Bundan tashqari jamoat ham bo'ladi bu ichidagi namoz o'qishga, 5 vaqt namozi. Bundan tashqari mana shu mehmonxonadan chiqarishda naribetda spetsialni boshqa katta spetsialni masjid ham bor. Masjidul Haram 900 metr o'sha Ka'batulloh 900 metr. Piyoda 5 mahal namozni xohlovchilar Ka'batullohda o'qiydi. Xolosilar uchun mana shu masjidda, xolosilar uchun restoran o'zida masjid qavati bor, katta masjid bor. Hozir mehmonxonaga kirib sizlarga shart-sharoitlar bilan tanishtirib o'tamiz. Kirishimiz bilan piyoda o'sha hojilarimiz, mehmonlarimiz dam olib o'tiradigan bu yerda reception, bu yerda mana 3ta lift bu yerda, 3ta lift bu yerda, 6ta lift mehmonlarimiz, orqada yana bittadan 2ta bor, 8ta lift mana shu mehmonlarimizning xizmatini qiladi hojilarimiz. Bu reception mana. Xo'p, mayda eng qizig'i bu yerda yana dam olib o'tirishdi hojilarimiz. Do'konchasi bor, sovg'a salom olish uchun ham mana shu yerda do'konchasi bor. Assalomu alaykum, mana Aqso Travel'dan kelgan hojilarimiz mana shu yerda ekan. Hojaya qanaqa ekan, narx-navolar qanaqa ko'chadan ber? Yaxshi. Narx-navo ham yaxshi, keyin o'g'lim o'zbekcha biladi. O'zbekcha biladi. Keyin mana biz Madinada ham bo'ldik. Madinaga tushdik. Balaroq gapira olasan hoja. Madinaga tushdik. Madina bilan narxlar ozgina arzonroq. Madinaga qaraganda narxlar arzon. Yani bu kichkina do'kon deb o'ylamang. Avvalo biz bu yerga narsa olishga kelmaganmiz. Ibodatga kelingan. Ibodatga kelganmiz. Lekin o'rigidan dana ichib, nevaralarga mos narsalar bor. Endi qamqa ko'rgan kelganlar, yal estalik sifatida shu yerdan sovg'a salomlar olinadi. Tasbih deymizmi? Ziyoratga kelganlar, olinglar. Shohxona terimiz ekanda u ham. Termizlari. Uzuklar deylik, mana ayollarga juda ham chiroyli ekan, taqinchoqlar. Mana qaray, ikki piyola mana choy sig'adi. Ixcha, termizcha. Ana shohxonalar nech pullar termizlar, katta termizlar? 85 real. Endi bu o'zbekchilik tushib savdolashib olsangiz bo'ladi. Savdo qilib qo'ying, bering deb. O'zbek pulni ham olishadi. Eng qizig'i o'zbek so'mingizni ham olishadi. Mushkambarlar. Hoja, mana nimalarni tavsiya qila olasizmi? Sovg'a salom yozsa bo'ladimi? Taqinchoqlar. Qayerda bo'lsa yaxshi. Mana bular ham. Real o'zi kichkinagina pul ekan, lekin 5 realdan. 5 realdanda? Nemalar, kelinlar. O'zimizning so'mga g'ideta 13 ming, 14 ming atrofi, 15 ming atrofida bo'ladi. 15 ming atrofida. Taqinchoqlar. Hali bozorda qiynalib yurmayapsiz ekanda. Soatlar. Soatlar 60 realdan ekan. Kamaytirib beriladi. G'ideta bir 50 realdan. Saat 150 realliklari bor ekan. Xullas mana. Yo, sog'i salom ko'p. 150 real bor. Hammasi bor. Menga hammadan ham shu terimiz yo'q hoji. Biz juda bir chiroyli ekan. Sog'iga beradi yo'q ekan, istalik uchun. Katta yoshlilarchi. Mashinada ikki yana choyni olib yursa yaxshi, hamma yo'q o'ylangan ekanda bu yerda. U choynak nechi pul olan u? Choynak. Bu 55 real bo'ldi. Nechi pulga berasiz oxiri? Oxiri 45 real. 45 real, yana 50 real deb turib 45 realni beryapti. Shuni rasul o'zbek ayollar maqtayapti. Nima ekan bu? Bo'g'imlar og'rig'iga bu ham. Bu tuyaqushdan, manundan hammasi. Daje zakaz qildi ayol. Dori degansiz esimga tushib ketdi hoja. Mana shu yerda haligi farzand ko'rmayotganlarga qanaqadir nima bo'lar ekan. A shuni zakaz qilishga spetsialni menga olib keling deb tanishlar. Bu yerda yo'q-a lekin u. Lekin ko'p. Nimada ko'rdinglar lekin? Madinada ko'rdinglar, xurmo bog'ida. Qariyalarimiz mana suyaklari og'riydi, oyoqlari. Ayta qanaqa tabobat qismlar, arabcha nomlar. O'yinchoqlar. Keyin hammadan estalik mana labbayka aytadigan mana o't tuya. Juda yaxshi. Labbaykani o'zi aytadi tuyani o'zi. Juda ham qiziq ekan. Taqinchoqlar ham juda ayollarga zo'r narsalar ko'p ekan. Asosiy sog'a salom ayollarga. Mana narsa menga qiziq bo'lib qoldi, bo'g'im og'rig'iga deganingiz. Mana nech pul? 100 pul. 5 real. Tarkibi nima bu? Tabiiymi? Hammasi bor, hammasi tarixi. Tabiiy.
Of, şunaqa endi dostlar. Kichkina anaqa til stakanchi deymiz, kurishga shunaqalar ham bor ekan. Joy namozlar bor ekan. Joy namozni hozir 3tasini 100 ming so'm o'zbek so'miga 3tasini joy namoz berishdi hozir. Mana juda qalin zo'r joy namoz ekan bor, o'tirib narsangiz ham orqa oldi. Qalin, yumshoqligi, obro'li joylarga sovg'a qiladigan joy namoz ekan. Anaqa teppa yubka arzon joy namoz emas, yaxshi joy namoz ekan. Bu yerda mana tasbihlar zangorlar chiroygan tagida i ana sifatli qalin joy namoz ekanlar. Hali o'zbekchilik qudandalarga ham bera oladigan joy namoz. 15 real, realga 15 real. Ikkitasi 15 real. Vashe arzon u. Tasbih qarang qanaqa chiroyliligini. O'g'ir. Nech puldan uni? O tasbihlar qaranglar turini do'stlar. Ham menga mana shu qorasi yoqdi. Juda og'ir ekan. Muhimmatmi? Mondesh pul aka? 3 real? 3 real zo'r, chiroyli ekan ammo. 3 real. 10 tosa nech pul? E? 3 bit 30 real da? 20 real, 20 real. 10 tosa 2 ta hadiya. 20 riyalga 10 ta bo'lmaydimi? Yo'q. Xullas shunaqa, xullas har xilidan bor ekan, ko'ringlar. Xullas shunaqa mehmonxonamiz, 18 qavat, restorani bor, boshqasi bor, mana hojayalar, hojakalar hammasi biz bilan kelgan. Hojakam juda ham bir g'ayratli hojilardan ichimizda, yoshlardan ham mali g'ayratligi hojakam. Biz bir kunda bir marta zo'rg'a Mashtul Haramga borib olsak, hojakam bir 2-3 marta borib kelib yuribdi, men qoyilaman. Allah razı olsun hamalarımızdan. Of, şuna kadar dostlar. Hazır tepeye çıkıp sizlerge aşkona tanıştırıp ötemek. Her kadar avukatlarımla. Her kadar en kızığı avukatlarım dostlar. Esasen Özbek hacılar bugün için. Özbekçi avukatlar. Şorba. Mesela bugün şorba içtik. Şorba. Ertelepke. Nima içtik? Kaşa değil mi? Kaşa. Şirin gürüç. Meyveler. Abiziyatel 3 mahal. Biteden banan, apelsin, olma, berlat. Adeli biteden. Judayam sharoitlari zo'r. Hozir restoranni ko'rsataman chiqib, i masjidini ko'rsataman. I o'zimizning xona joylashgan xonamizni ham sizlarga ko'rsatib o'taman. O'zimiz mana sochlarni olib chiroyli bo'lib olganmiz. Kecha umra qilganmiz. Umra qildirganiga soch qirilladi, bilasizlar. Hozir lift chaqirib qo'yildi mana. Xo'p, Aqso Travel orqali kelgan hojalarimiz joylashtirgan mehmonxonani hozir imini o'zim joylashgan xonasini sizlarga tushib ko'rsataman hozirda. Assalomu alaykum. Umurda basıp et, hocam ki. Sıla kaydı. Bas geç. Bas geç. On sakiste. Kavat var. Yumdan taşkarın o padval degile harf planını kabul edin. Şu an cazına çıkışı yok iyi bu yap. Açtam zirk mi? Masjid? Yaxshi to'g'rilar. Xullas mana 11-chi xona, 11-chi etaj 16-chi xona biziki. 8 ta lift bor, bu yerda 6 ta, i orqada 2 tadan hoja akamiz ham mana. Chiroyli bo'lib qayerga ketyapti bilmadim. Bularni qo'yib ketsa. Ay, yashayinglar. Mana bunaqa kalit beriladi mehmonlarga xonani ochish uchun. Men ochib olish kerak, sizlarga ko'rsataman xonani. Mana bitta sherigimiz yotganida. Kiruvrishimiz bilan mana xonamiz ulayotgan onam e'tibor bermaysizlar, xullas 4 kishilik joy.
kiyimlarimiz endi biz chiroqli o'zimizchalik yaxtiklarimiz yoyib qo'yganmiz. Sharoitlar yaxshi, bu yoqda xaridining ham yo'q, bor televizori bor. O'sha Kaba Masjidul Haramda Kabani atrofida 24 soat qilinayotgan tavofda qilayotgan ibodatlarni mana shu televizor orqali ko'rsatib turadi. Va boshqa kanallarni ham ko'rsatadi. Shkaflari bor kiyimni ilish uchun. Bularga e'tibor bermaysizlar. Endi odamni shaykixona shunaqa bo'ladi. Dori-darmonlar endi O'zbekistondan kelgan sumkalar, boshqalar. Yo'q, yana bitta shkaf, bu yerda xaridenligi bor mana. Xaridenlik normalni. Hop, eng kerakli joy bu yerda tahorat boshqa olish uchun. Xullas ishlab turgan ishlab turibdi endi. Ularda ibodat dush. Ular sharoitlari zo'r, telefon ham yo'q bor. Mana shu yerda o'zida issiq sovuq suv, tahorat g'usl olishga hammasi yetarli, fenlarigacha bor, oynalarigacha bor. Ular ham yo'q, cho'tki zo'r. Ular mana. Hozir endi mana shu yerdan hozir o'zim oq narsa tez kir bo'ladi, bilasizlar? O'sha yengil chaqib olish kerak, o'shaning uchun parashyut olib 18-chi etajga kirayotgan joyini ham ko'rsataman. Undan tashqari oshxonalarini, masjidi bor, addeni o'zini va boshqa xonalarga ham kirib, sharoitlarni tashrif etaman hozir. Mana endi xonadan ham chiqdik, endi parashyutlarni oldik. Ehromimiz ham kecha terlab juda yomon bo'lib qolgandi, hozir 18-chi etajga chiqib yuvamiz. Parashyut yo'q ekan tepada, hoj aka, chaqirdingmi deb ishlab yotdim. Parashyut yo'q ekan tepada. Ehromga kerak emas deysizmi? Ehrom bo'lmaydi ekan kelgan. Tashang qo'yib qo'ying. Yo'q. Vabshe jiddi ham emas kerak. Ata anaqa bir sevin anaqa bir avaro. Mumkin emas deyapti-ku. Bo'lsa ehromga solmaymiz ekan. Boshqa kiyimlar uchun solamiz buni. Oddiy. Suv bor. Suv bosib aylantirib, chaqab-chaqab yayqasin. Stepiga chiqishimiz kerak. Xullas hamma lift chaqirib qo'yaramiz chunki liftlar juda ham zaif edi. Keldimi? Yo'q, 5 bo'ldi. 5. Ma'lumotimda shuni aytib qo'yaman, mana shu narsa ham aromat qandaydir hid chiqarib turadi. Polni o'zini vaqti bor, juda ham priyatni hid chiqarib turadi. Polni mana shu koridorga. Hamma joyda bor bu yerda. O'rtada bir 20-30 metrdan razinsiyasi bilan hamma joyda mana shunaqa qo'yilgan. Juda priyatni hid chiqarib turadi avtomatiki. Wi-Fi. Har bir etajda Wi-Fi'lar bor, kamera kuzatuv nimalari ostida. Xullas ham yo'q bezapaxni zo'r. Yerda tabi shirinlik nima yuborgan. Ha, oddiy priyatni qanaqadir nimada yuvadi. Misol nima deydi buni? Artadi-yu. Atrga o'xshagan bor-u. O'shunaqani suv bilan yuborgan. Ko'chalar bor-u. Uyda shunaqa kelib turar ekan. Xullas 8-ta lift bo'lsa ham bu hojilarimizni tashib ulgurmayapti. Chaqirganimizga 5 minut bo'lib qoldi. Hali ham kelmadi birorta ham lift chunki odam juda ham ko'p. 8-chi etaj. Sog' bo'linglar, yaxshi yetib olinglar hoj akalar. Mana xullas mana shu Eminni bor, hozir yetib olaman. Peshin vaqt o'tib qoldi, peshinga tushin deyapti. Xo'p, mana kir mashinalar bor, i tashqariga chiqsa. Xo'p, kirdi yuvib, yaxshi, endi o'zbekchilik bu hammasi kirlarni yuvib, tashlashga tom bu. Eng baland etaj hozirlarga pastini ham ko'rsataman. Undan oldin kir mashinaga kirlar tashlab qo'yishim kerak. Kir mashina yetarlicha, keragidan ham ortiq bor. Endi bu yerlarni ko'rsatish qanchalik joiz bilmadim, lekin prosta shart-sharoitlar bilan tanishtirmoqchiman xolos. Kir mashinaga kirlarni tashlaymiz. Shom namoziga oz qoldi. 3000 yo 4000 qoldi. Hozirlarga birinchi o'rinda mana shu mehmonxonadan masjidni ko'rsataman. Bundan chiqib keyin mehmonxonadan pastidagi katta glavniy masjidni ham ko'rsataman. Uni nariyog'ida yana Masjidul Haram bor, uni ham ko'rsataman hozir inshaalloh. S tib olsamiz. S. Ketdi. Yopadi. Bu ochadi. Mehmonxonamiz 18 qavatli mana, 18 qavat. I bundan tashqari podvali 7 qavat. S oshxona, restoran, yana nimadirlar, 2 ta nima bor. Ishtamdan ham katta. Oz masjid S qavatida. S bu degani podval. Birinchi qavat bo'lsa bu yo'q, podval yer tagida.
çünkü binalar balan kurular eken bu bina balan bina turuşun yeri tayyorlab o'shacha qismi bo'ladi buni to'g'ri mi? Kecha yaxshi naqa yo'q lekin G birinchi tajga to'g'ri kelyapti. B1 B2 pazor sotdi. Namoz xonaga ezib qo'y. Ezilgan. Eski yetib keldik. Mana bu yerda ozonimiz shu bo'lsa, keyin biz shu sizlarga masjidni ko'rsatib qo'yamiz. Bu yerda ayollar masjidi, ayollar namoz o'qiydi, bu yerda erkaklar masjidi. Shu mehmonxonani o'zida masjidni o'zi borini ko'rishlaringiz mumkin. Shom namoziga hamma to'plangan. Hozir pastga tushib, pastga glavniy masjidni ham ko'rsataman sizlarga. Bu mehmonxonani masjid dedi. Hozir mana shu yerdan prema pastga tushib, ko'chani nariga ketdi ekan. Ko'chada emas masjidga. Syomka qilaman. Xona yopamanmi? Syomka qilib, shomda o'qib chiqaman. Kalit sizda qolib tursa, telefoningizni. Hozir endi pastga tushamiz. Ana. Hozir prema endi pastda emasiz, yana ko'rsataman sizlarga. Liftlar bular yuqorida ekan. Bular ham yuqorida ekan hammasi. Hozir qaysi biri kelsa. O'sha mana es bu chiqdi odam yo'qsa mashina tushib ketamiz. To'xtamadi bizga, chaqirilmaganligi uchun. Sakkizta lift bor, sakkiz olsa ham boshqa qavatlarda ekan. Of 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 of. Mana ozon aytyapti uji. Assalomu alaykum. Hoji bobolar, qayerda o'qiysizlar shomda? Pastda. Iye, bu o'layotgan bosqanini bu. Voy, kim bosdi? Biz tashlab chiqadi. Bu pastga tushadi-yu bu. Pastga tushadi. Pas ko'rib tushadi. Yo, bu ham meni kecha shampun bergan. Shampun sovi. Mana oshxona. Oshxona. Marhaba. Marhaba. Qaysi ol? Endi u xona deysizlar. Ha, bular lift ustalari. Assalomu alaykum. Salasunni. Lift ustalari. Ha, lift. Qo'yishadi ham mana o'sha nomdan. Qani adalar? Voy, aladingiz. Yo. G. Yetti. Yo. Ha. Yo dedi. Hozir qayam endi. Ko'chada ham masjidni ostlar ko'rsatdim hozir. Ozon aytayapti. Reception. Tashqariga chiqamiz. Qaranglar, mehmonxonadan chiqishimizga yo'lda nariga betida masjid mana. Yo'l nariga betida masjid. Xohlovchilar 5 mahal namozini mana shu masjidda o'qiydi. Xohlovchilar yo'ldan 900 metr to'g'ri yursa Masjidul Harom, o'sha Ka'batulloh, o'sha Masjidul Harom 900 metr. Qadamingizda i o'sha Masjidul Haromgacha mana shunga o'xshagan masjidda yana bir nechta bor. 10 ga yaqin masjid bor mana shu yo'lda o'zida. Mana masjidga kiramiz. Ikkinchi etaj ham bormi? İkinci etajı bir yoldan çıkardı, birinci etaj bir yolda. Tabiş gelene. Joylaştıramız. Bismillahirrahmanirrahim. Yeter tak orada konu nasıl yamur masıdı? Yeter tak orada masıdı.
Şam namazını yakıllab, masjidda o'qib oldik. Endi qayta mehmonxonaga chiqib, oshxonaga chiqamiz va ovqatlanish payti bo'lib qoldi. Ayollarning ovqatlanish vaqti hozir oshxonadan qanday ovqatlar pishirganini hozir ko'rsatib o'tamiz. Masjidga chiqishimizga bu yerda haligi attalla deymizmi, narsalarni olib kelib, to'kib sotishar ekan. Buni ham bir qatta ko'rsatib qo'yamasizlarga, tapish ham kiyib olib. Bizdan tapish turibdi. Hatta ben de kanarsalar satarak ya. Meyve isimi. Hop. Ya da soğuklar patarki uçun. Zeydi. Oraya alaca oraya alaca. Oraya alaca yemez soğuklar. Uçtu hamas. He? Oraya. Hop ya da. Moş. Soğuklarla yiyon moş. Soğuklarla yiyon moş. Yine nağuş değil. Zariyatçıyla ulaşıyoruz. Yine nasıl? Meyveler bana kımbat ediyor. Arabistan burcu karamasan bana kımbat ediyor bir de. Özbekistan'daki ne kımbat bana? Üzüngüler, atarlar bir oda. Koşun geri ana. Yapan yapan. Tasbihler. Çok kulağa bana. Mandarin 5 riyal, banan neç kur? Banan neç kur? 5, 5. Bananın 5, arzon çeken bunlar. Magazinde legi 10 riyal. 5 riyal, 5 riyal, 5 riyal. 5? Kilo 5, kilo 5. 6 riyal. Çekemiz de o kusuruna sağlık. Evet, evet. Az oshxonaga chiqamiz. Mana oshxonaga yetib chiqdik. Hoji bobolarimiz namozni o'qib, shom namozini o'qib, mana hammalari ovqatlanishga oshxonaga yetib chiqishdi. Hozir oshxonani ham syomka qilib ko'rsatib beramiz. Bugun nima ovqat qildik deb. Bu yerda qo'l yuvish xonasi, hojatxona ham bor. Toiletam. U sharoitlar juda ham zo'r. Bavur akalarınız avukatı en süzü yaptıkken hala süzü yürüyüşme yaptı. Süzü maçta fotoğraf verip koyuşadı. Stol var. Yeterli içe bir yolda var. Ama hocalarımız için bana görüşürüz ki stollar yeterli. Yok ama cüde kentte zal körüyle var. Görüşürüz. Hacı babamız. Çerçeme yapsın mı hacı baba? Selamun aleyküm. Bugün görüşmeliyiz siz bilene. Çerçeme yapsın mı? Namazlarda okup çıktıyla mı? Ana bir yerda choy, nari yerda yana choy, bu yerda yana choy, kompotlar bor, kofe do bir chekda damlanadi. Ovqat menda hamma kim qaraqa ovqat xolasa, patnisga keragini olib nima qilinadi? Bu yerda mana salatlar, qovun soyib qo'yilgan, i banan, shunga o'xshagan mevalar ham bo'ladi, apelsinlar bo'ladi, qovurilganlarimiz bu yerda non, suv, xolos hamma yo'q. Bor. Bu yerda mana sok, sharbat. Hammasi bor mana shu. Qalampir deganlarga qalampir ham tayyor mana. Mana hojilarimiz ovqat suzishni boshlandi, navbatma-navbat hamma olyapti. Ovqatni ham shunga qilib qo'yamiz mana bu yoqda. Mana. Sho'rvami hoj aka bu? Bostirma. Nima? Bostirma? Bostirma degan ovqat ekan. Qovurakalarimiz ham mana o'zbekistonlik o'zbekcha ovqat milliy ovqatlar qilishadi. Ko'pchilik ovqatdan qiynalamiz deydi-yu, ovqatdan muammo yo'q, o'zbekcha ovqat emas. Hammalik ovqatlarni olib mana suzib, birin-ketin joylashib, ish o'radi.
ayollar yo'q, erkaklar yo'q, aralashib ketmaydi, abdellar deyman. Ovqatni olishni boshladik mana. İkişilik oluyorlar ne? Serigim var bitti. Bastırma diye onu katayken bu şorayı oşu yaptığında kana kafat bulman var. İçip gör baha veririz. Xohlovchilar salat oladi bu yoqda. Nima? Qovun meva xohlovchilar meva oladi. Men yemayman, sherigim uchun ham bitta salat oladi. Aha. O'zbekistonlik hojayalarimiz bugun 14 yillik ibodatlarini tugatib, O'zbekistonga qaytishayotgan. Qayerdan keldinglar, hojaya? Biz assalomu alaykum avvalambor, biz Navoiy viloyatidan keldik. Juda chiroyli o'tdi. Alloh bizani juda ham chiroyli mehmon qildi. Allohga hamd sanolar bo'lsin. Sog' bo'linglar. Hamisha ibodatlaringizni Alloh dargohida qabul qilsin. Sog' bo'linglar, hojaya. Yaxshi kunlarga sizni ko'rishamiz. Yaxshi kunlarda ko'rishamiz mana. Ketyaptilar hojayalarimiz. Biz mana namoz o'qishlik uchun mehmonxonani o'zini masjidga keldik. Masjidda endi hozir.